Erkak kishi qachon chinakam xursand bo'ladi? Qachonki oila a'zosi nimadirga erishsa, muvaffaqiyatga erishsa yoki xursand bo'lsa, erkak kishi chinakamiga xursand bo'ladi. Bugun men o'zimni ukamni xursand qilmoqchiman. Hozir ko'pchilikni ko'ryapman, aka-ukalar mol dunyo deb, dunyo matoqini deb bir-biri bilan urushib, talashib yuribdi. Bu dunyo matoqini saniki maniki emas, bizniki degan aka-ukani Alloh qo'llab-quvvatlaydi, barakasini beradi. Gapni ko'p cho'zmaymiz, ko'rsatamiz o'zga mashinani. Qanaqa mashina deb o'ylaysan? BMW. Men oldin ham hozir ham aytadigan gapim bitta, aka-uka bitta odam.